payg'ambarimiz alayhissalom huzurlariga bir inson keldilar o'sha şey, noqiron yigit ey allohni rasuli man judayam bir kambag'alman deydilar uylanishga qodirmisan ha man qodirman lekin uylanishga loyiq mablag'im yo'q hech narsa yo'q mahrga arzigulik beradigan narsang bormi deydilar payg'ambarimiz alayhissalom mahala ham hech narsa berolmayman deydilar lekin uylanishga qodir hazrati aini chaqiradilar payg'ambar kuyovlar mahlga arzi bo'lgan narsa bormi bor oa hazrati aliga mahliga loyiq bo'lgan narsani beradi uylaning deydilar o'sha paytdagi uylanishlar mana shu darajalarda hazrati ali roziyallohu anhu o'sha mahlga olib kelgan narsani bergan va uylangan haligi kambag'al yigit kambag'al yiit judayam bir olloh tomonidan kelgan ne'matlarga ega bo'lib boy ketganligini aytadilar ana o'shanda siz bilan bizni rizqimiz qayerdaligini o'zimiz bilmaymiz qay holatda duolarimiz ijobat bo'lishligini qay holatda risqimiz boyliklarimiz qayerdan kelishligini bilmaymiz mana shu keladigan o'sha ilmimiz yetadigan sarar niyatlarni qilib qo'yishligimiz kerak azizlar ana o'shanda siz bilan bizga boylia keladi duolarimiz ijobat bo'ladi ibodatlarimiz qabul bo'ladi inshaoh niyatlarimizni doimiy holatda o'sha por tutgan holatda amal qilishligimiz kerak